Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan virtual breadboard darsida o'zgaruvchilar mavzusini o'rganamiz. Biz yaxshi bilamizki, yer shari yil mobaynida o'z ko'rinishini qish, bahor, yoz, kuz fasllaridan o'zgartiradi. Ya'ni bahorda yashil rang o'zgarsa, yozda qizg'ish, kuzda sariq va qishda albatta oq rangga o'zgaradi. Arduino dasturida esa o'zgaruvchilar aynan bu dasturning asosiy qismlaridan Yani asosiy mavzulardan biri bu hisoblanadi. Buning uchun bizga Arduino mikrokontroller kerak bo'ladi. Mana uni olib qo'yib olamiz va biz yangi sahifa ochib olamiz. Bu yerga boshqa holatda mana Arduino funksiyasini chaqirib olamiz. Va Biz aynen mana ko'rsatgan Arduino'nun katta qovusidan so'ng o'zgaruvchini kiritish boshlaymiz. Biz o'zgaruvchini quyidagicha, ya'ni int so'zi inglizcha integer so'zidan olingan, mana shu so'z orqali kiritamiz va orasiga bitta prodel tashlagan holatda. Keling biz hozir mana a degan o'zgaruvchini kiritib olamiz va davomida nuqtali virgulni qo'yamiz. Va endi dasturning Y tipi yani tanışır kısmıyla albatta ekranga çıkarsına faydalanamız. Bunun için serial nokta begin deyip yazıp olamız. Ve karşıya albatta 9400'ni yazıp olamız. Ve endi dastur kısmıyla. Eğer biz rakamli malumatları ekranga çıkarmak istiyorsak serial nokta print Serial print yonma-yon, serial print ln bo'lsa tagma-tag chiqarar edi. Va qovushning ichida raqamli ma'lumotlar faqatgina qovushning ichida. Agar biz matnli xabarlar chiqarmoqchi bo'lsak, albatta qo'sh tirnoqning ichida chiqarishimiz kerak edi va albatta oxirida nuqtali virgul. Biz hozir mana ko'rdingiz, a o'zgaruvchimizni Ya'ni A harfini o'zgaro chiqib tanishtirib oldik. Keling biz qo'sh tirnoqsiz A harfini chiqarib ko'ramiz. Albatta dasturga yaxshilash uchun ozgina vaqt qo'yamiz. Delay. Keling 2 soniya qo'yamiz. Albatta dasturimiz bexato ishlash uchun wait qismiga ham yoki bu joydan soniya vaqt kiritib qo'yamiz va dasturni yuklab olamiz. Keling buni tekshirib ko'ramiz, nima jarayon yuz berar ekan. Mana ko'rib turibsizki, birinchidan serial print mana matnni biz qo'sh tirnoqda chiqarmasak ham xato bermadi, dastur ishlayapti. Chunki biz A harfini aynan yuqorida o'zgaruvchi qilib tanishtirib olganmiz. Xo'p, mayli biz o'zgaruvchi qilib tanishtirib olganmiz, lekin nimaga aynan bu yoqda A harfi emas, aynan 0 raqami chiqyapti 2 soniya bilan. Chunki o'zgaruvchi oilasi qilib tanishtirilgan, integerga tanishtirilgan o'zgaruvchimiz, agar biz unga hech qanday qiymat bermasak, kompyuter o'zi unga avtomatik ravishda 0 raqamini qiymat qilib beradi. Keling biz endi o'zgaruvchimizga qandaydir qiymat raqamni o'zlashtirib olishni ko'rib chiqamiz. Keling A o'zgaruvchimiz 25 raqamini o'zlashtirib olsin. Hayotimizda ya'ni barobar, ya'ni tenglik belgisi bu, aynan teng. Masalan, bu barobardan oldingi va barobardan keyingi qiymatlar bir-biriga teng degan ma'noni bersa, kompyuter desa aynan bitta barobar bu o'zlashtirish belgisi bo'ladi. Aynan tenglik belgisidan oldingi o'zgaruvchi tenglik belgisidan keyingi qiymatni o'zlashtirib oladi. Keling endi buni yana qaytadan mana yuklaymiz-da tekshirib ko'ramiz. Mana endi ko'ryapsizki, 25 raqami chiqmoqda.
Keling endi biz sizlar bilan yanada qiziqroq vazifalarni bajarib ko'ramiz. Ya'ni har soniyada monitor porti, ya'ni monitor portimizda 1 2 3 4 deb sanab ketsin. Buning uchun albatta mana ya'ni avvalo kuch vaqtini 1 soniyaga o'zgartirib olamiz va o'zgaruvchimizga dastlabki qiymatini xohlasak shu barobar davomida 0 raqamini qo'yib qo'ysak bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana barobar belgisini o'chirib tashlasak ham kompyuterning o'zi A o'zgaruvchimizga avtomatik ravishda 0 qiymatini beradi. Va biz dasturimizning aynan shu ekranga chiqarish buyrug'idan so'ng A barobar A plus 1 belgisini qo'yib olamiz va albatta buyrug'imizni nuqta virgul bilan chegaralab olamiz va dasturni boshqatdan yuklaymiz. Mana ko'rsatki qiymatimiz har soniyada o'zgarib bormoqda. Hozir aynan monitor portimizda har safar 1 2 3 to, ya'ni qiymati bittadan oshib borishining sababi mana ko'rsatki agar biz unga dastlabki qiymat bermasak va kompyuter unga 0 qiymatini berdi. Faraz qiling, A raqamining o'rnida 0 turibdi. Ya'ni 0 qo'shilgan 1 va A raqami 1 ni o'zlashtirib oladi. 1 soniyadan so'ng yana yuqoriga chiqib va 1 raqamini ko'rsatadi. Va endi A raqamining o'rnida 1 turibdi. Va 1 qo'shilgan 1 va A raqami endi 2 raqamini o'zlashtirib oladi. Va 1 soniya kutadi. Ekranga 2 raqamini chiqarib endi esa 2 edi, shuning uchun 2 qo'shilgan 1, ya'ni 3. Ya'ni har safar dastur bir marta aylanganda A'ning qiymatiga bitta-bitta qo'shilib boriladi. Agar biz faqatgina juft sonlarni sanatmoqchi bo'lsak, A plus 2 yozsak faqatgina kompyuter juft sonlarni sanab boradi. Mana ko'ryapsizki, aynan juft sonlarni sanab boradi. Agar siz ishorani minus qilsangiz, albatta u teskasi, ya'ni minus ishora bilan 2ta 2ta ayirib boradi. Ya'ni faqat minus juft sonlarni sanab boradi. Agar siz aynan endi juft emas, to'qsonlarni sanamoqchi bo'lsangiz, A barobar 2 qoladi, faqat yuqorida, ya'ni A raqamini o'zgaruvchini o'ziga aynan 1 raqamini o'zlashtirib olish buyrug'ini kiritib olasiz. Chunki 1 qo'shilgan 2, ya'ni har safar o'shanda juft sonlarni sanab ketadi. Mana ko'rdingizki, endi har safar juft sonlarni sanab bormoqda. Va agar siz yuqoriroq sondan teskari sanashni boshlamoqchi bo'lsangiz ham, agar mana bu joyni aynan 100 raqamiga o'zlashtirib oladi va buni minus 1 qilsak va dasturni yuklab olsak, aynan 100 dan teskari sanashni boshlaydi har soniyasiga. Mana 199 ko'ryapsizmi? Aynan teskari sanoq boshlandi. Siz agar aynan o'zgaruvchini, misol uchun agar bitta emas, dastur mobaynida 2ta yo 3ta o'zgaruvchidan foydalanmoqchi bo'lsangiz, har safar bunday qilib, misol uchun yana B degan o'zgaruvchi kiritmasdan, buni aynan bitta int, ya'ni bitta o'zgaruvchini o'ziga ham, hamma o'zgaruvchilar orasiga albatta virgul bilan, faqatgina oxirgi o'zgaruvchidan so'ng nuqtali virgul qo'yib, siz dasturda bir qancha o'zgaruvchilardan ham foydalansangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa siz aynan o'zgaruvchilar oynasini
Aynen yukarıya mı? White YouTube'dan yukarıya emas. Aynen mi? White Loop dasturunun içiga ham tanishtirsangiz bo'ladi. Ya'ni mana bunday qilib enter yozib olsangiz ham bo'ladi. Tamam. Mana A. Siz bu joyda hozir e'tibor berishingiz kerak. Aynan foydalanayotgan o'zgaruvchi tanishtirilishdan pastda turishligi kerak. Agar men bu o'zgaruvchini olib turib mana pastga qo'yadigan bo'lsam, kompyuter bundan xato beradi. Chunki kompyuter avval bir marta byte loopni yuqoridan o'qib kelayotgan vaqtda A degan o'zgaruvchini tanib olmasdan turib yuqoridagi o'zgaruvchini chiqara olmaydi. Ya'ni uni raqam deb, harf deb tushunib, matnli xabar deb tushunib, uni xato berishi mumkin. Shuning uchun doimo bu o'zgaruvchini aynan shu o'zgaruvchi foydalangan buyruq so'zlardan yuqoriga qo'yishligi kerak bo'ladi. Mana keling buni ham tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizki, hozir bu yerda aynan dasturimiz ishlamadi. Buning sababi bu virtual breadboard aynan Arduino mikrokontrollerning o'zi va Arduino ichki oynasi bo'lmaganligi uchun ham bunday aynan o'zgaruvchilarni white loopni ichida qo'llashimiz aynan virtual breadboard dasturida ishlamaydi. Ammo lekin siz aynan Arduino dasturini o'zi ishlatganingizda albatta bunday qilib qo'llashning imkoniyati mavjud bo'ladi. Shu bilan bugungi darsimiz tugadi. Sizlar bilan Abdulaziz Ikromjon bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.